Assalomu alaykum, Umra ziyorat kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan 235-A uyda joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays tur firmasining rasmiy ofisidamiz. Do'stlar, xudo xolasa siz obunachilarimizga bugungi video syomkamizda 2026-yil iyul va avgust oylariga yangi qabullar boshlangan. Xudo xolasa sizlarga mana shu qabullarimiz haqida, reyslarimiz va sharoitlarimiz haqida to'liq batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz va eng qiziq joyi narxlarini ham juda ham chegirmali narxlarda chiqaramiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Videomiz yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlarga, aka-uka, opa-singillarga mana shu videoda maksimal darajada tarqatib qo'yishni unutmanglar azizlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, hozirgi kunda bizning safarimiz 14 kunlik bo'lib, 3 kun Madina Munavvarada, 11 kun Makka Mukarramani tashkil qiladi. 3 kun Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, 11 kun Makka Mukarramada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari taqdim qilinadi. Gastiniya oralig'larimiz Madinada 150-200 metr oralig'ida, Makka Mukarramada esa 700-800 metr oralig'ida. Ya'ni bemalol piyoda ham borib kelish imkonini beradigan safarni siz biz bilan, ya'ni Centrum Holidays bilan birgalikda amalga oshirishingiz mumkin azizlar. Xudo xolasa hozirgi kunda bizda do'stlar Farg'ona, Jidda va Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha reyslarimiz bor. Ya'ni haftaning har seshanba sanasiga Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha, haftaning har chorshanba sanasiga esa Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha to'g'ridan to'g'ri hech qanday persatkalarsiz primo reyslarni biz bilan birgalikda amalga oshirasiz azizlar. Xudo xolasa do'stlar, hozirgi kunda reyslarimiz to'lib, to'g'risi ziyoratchilarimiz yana keyingi bo'lib qolyapti. Shuning uchun imkon qadar hozirroq joylarni bron qilinglar. Ya'ni iyul va avgust oyiga qabullarimiz davom etmoqda. Bemalol quyidagi raqamlarga telefon qilib aloqaga chiqib, joylarni bron qilsalaring bo'laveradi do'stlar. Xudo xolasa 14 kun safar mobaynida tajribali va malakali 50 bosh hamrohligida ham ziyorat, ham ibodat, ham sayohat qilish imkonini beradigan safarni biz bilan birgalikda amalga oshiring azizlar. Xo'p, 10 dan oshiq ziyorat va sayohatlarimiz bor do'stlar. Xudo xolasa bundan birinchi bo'lib bizda Madina Munavvaradan boshlanadi. Madina Munavvarada Xurmo bog'i, Qur'on bosmaxonasi, Ravza-i Sharif, shu kabi ekskursiyalar xudo xolasa chiroyli safarlarda amalga oshirasiz. Makka Mukarramada esa ham qo'shimcha ziyoratlar va sayohatlar, shu kabi Arafat tog'lariga hammasiga chiqqaningizdan so'ng qo'shimchasiga sizlarga Qizil dengiz sayohati va bir martalik to'lov evaziga 2 marta umra qilish imkonini beradigan Toyib shahriga ham safarlarda amalga oshirib beramiz xudo xolasa. Do'stlar, biz bilan bog'laning. Ekrandagi raqamlar 24 ga 7 sizning xizmatingizda. Xo'p, hozirgi kunda hurmatli obunachilar, Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha narximiz $1000 qilib belgiladik. Agarda vizangiz bo'lsa $900 dan, ya'ni Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha $1025 dan qilib belgiladik. Bu vizangiz bo'lsa $925 dan bo'ladi. Bu faqatgina umra ziyoratining qadrli obunachilari uchun maxsus video bo'lyapti. Xudo xolasa bizni kuzatib borsangiz, sizlarga yangiliklar qilishdan to'xtamaymiz. Xo'p, to'lov masalasiga keladigan bo'lsak, to'lovlarimiz siz istagan usulda amalga oshirish mumkin. Siz bizga Telegram, WhatsApp orqali Zagram pasportlaringizni bersangiz, biz sizga xudo xolasa bank shot raqamlarini taqdim qilamiz. Bank shot raqamlari orqali o'zingizga yaqin bo'lgan xohlagan bank ofis yoki filiallardan to'lovlarni amalga oshirsalaring bo'laveradi. Bundan tashqari Farg'ona, Marg'ilondan bo'ladigan bo'lsangiz, bemalol rasmiy ofisga kelib, rasmiy kassalar orqali ham to'lovlarni amalga oshirib ketish imkoni bor do'stlar. Biz sizlarga to'liq batafsil ma'lumotlar berdik degan umiddaman. Yana ham to'liqroq ma'lumotlarni quyidagi raqamlar orqali olasiz. Agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, bemalol Telegram, WhatsApp orqali ham biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Qo'shni davlatdan kuzatayotgan, Tojikiston va Qirg'izistondan kuzatayotgan aka-uka, opa-singillarimiz ham bemalol bizga telefon qilib, xudo xolasa bizni safarlarimizni Farg'onadan yoki Toshkentdan 12 ta viloyatdan bemalol telefon qilishlaring mumkin do'stlar. Bizni kuzatib boringlar. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat hammaga.